Mening ismim Zulxumor Umarnazarova va bu ota-onalar uchun mo'ljallangan chaqaloqlarni ko'krak suti bilan emizishga bag'ishlangan kichik mahorat darsim. Men bu savolga shunday javob beraman. Ba'zida onalarga shunday deyishadi. Ko'krak suti bilan emizish bu yengil va tabiiy holat. Bu tabiiy amal. Lekin bir qator holatlarda onalar birinchi farzandini emizishi oson kechadi. Lekin ikkinchisida esa ba'zi qiyinchiliklarga duch kelishlari mumkin. Shuning uchun ham hammasi muayyan vaziyatga bog'liq bo'ladi. Agar emizish jarayonida ko'krak uchida og'riq kuzatilsa, emizishni aslo to'xtatish kerak emas. Siz farzandingizni emizishni davom ettiring. Lekin og'riqning sabablarini aniqlash uchun albatta mutaxassisga uchrashingiz lozim bo'ladi. Ochlik alomatlari chaqaloqlarda 1 sutkadan taxminan 8 yoki 12 marotabagacha namoyon bo'lishi mumkin. Yangi tug'ilgan chaqaloqlar ko'p ovqatlanishlari zarur, chunki ular tez o'sadilar. Hayotining dastlabki 6 oyida, balki undan ham ertaroq chaqaloqning vazni tug'ilganidagi vazniga nisbatan 2 barobar ortadi. Vazningizni 2 barobar oshirish uchun qancha ovqatlanishingiz kerak bo'lishini bir tasavvur qilib ko'ring. Emizishdan oldin ko'krak uchlarini yuvish umuman tavsiya qilinmaydi. Chunki aslida sut bezlarida va atrofidagi terida foydali bakteriyalar hosil bo'ladi. Aynan ushbu foydali bakteriyalar onaning sut bezlarida infeksiyalar paydo bo'lishini oldini olishga yordam beradi. Ona va bola uchun tug'ilishdan keyingi 1 soat juda muhim davrdir. Emizish bu mujassam tashkillashgan jarayon bo'lib, nevrologik jihatlar bilan ta'riflanadi. Shu sababli tug'ilishdan keyin chaqaloqni onani qorniga qo'yish chaqaloqni tinchlantiradi. Uni ko'krak istashga undashi mumkin. Agar biz ona va chaqaloqlarni shunday tana tegnishlarda qoldirsak, ular odatda emizishga dastlabki qadamlarni o'zlari bosadilar. Bunga taxminan yarim soatdan 1 soatgacha vaqt kerak bo'ladi. Ko'pchilik onalar emizish davrida istagan oziqalarini iste'mol qilishlari mumkin. Ular o'zlarining doimiy o'rgangan ovqatlarini yeyishlari mumkin. Shunisi ham qiziqki, onalar yeydigan har qanday mahsulotlar ularning sutlari ta'miga ta'sir qiladi. Bu esa bolalar 6 oyga to'lgach ularga qo'shimcha ovqat bera boshlashga o'ziga xos tayyorgarlik bo'lib xizmat qiladi. Bolalarda ko'krakdan voz kechish jarayoni tabiiy tarzda taxminan bolangiz 1 yoshga to'lgan paytda boshlanadi. Chunki ular bu paytga kelib, ancha o'zgarishlarni boshidan kechiradilar. Ammo 2 yoshgacha emizish tavsiya qilinadi. Shunda quyidagi jarayon yuz beradi. Ularning e'tibori onasidan jamlanganligi darajasi susayib boradi. Ular atrofdagi dunyoni o'rganishga ko'proq e'tibor bera boshlaydilar. Biz umid qilamiz. Ishga qaytayotgan onalar farzandlarini ko'krakdan ajratishga majbur bo'lmaydilar. Emizishni davom ettirish uchun onalarga vaqt va ko'mak talab etiladi. Shuning uchun onalar o'z oilasining ko'magi, shuningdek, hamkasblari, ish beruvchilari va o'zlari mansub bo'lgan hamjamiyatning ko'magiga muhtoj bo'ladilar. Emizish faqatgina oziqa masalasi emas.
bu bolalarga umri davomida o'sib ulg'ayishiga yordam beradigan parvarishni ta'minlash bo'yicha qator chora-tadbirlarni bir qismi hisoblanadi.